Elhamdülillah. Elhamdülillah Rabbil alemin vel akbatu vel muttakil ve salatu ve salatu ala seyyidina Muhammad ve alihi ve ashabi ecmain amma bah. Parvardigorigam 18 ming olamni yaratguvchi o'zingsan, o'zingdan boshqa iloh yo'qdir. Ya Rabbi, yo'qdan bor qilib yaratgansan Alloh, o'zingga hamd sanolar bo'lsin, o'zingga shukronalar bo'lsin Allohim. Ko'pni qatorida asragin Allohim. Podsholar tinch bo'lsin, yurtlar tinch bo'lsin, qo'ni qo'shnilar, yor birodarlar tinch bo'lsin ya Rabbi. Bilib bilmay qilgan gunohlarimizni o'zing afu etgin, ikki dunyomizda obod qilgin, o'zingni jamolingdan payg'ambarimiz shafoatidan nasib qilgin, o'zing bandam degin, payg'ambarimiz ummatim desin. Amin. Hakka parvardigorigam, mana bu safarda yuribdi, mahalla ko'ylarda, umra safarlarda yuribdi, bularga umriga, rizqiga, moli jonlarga, ekinzorlarga, kasbkorlarga baraka bergin. Amin. Uyda yotgan bemorlarga shifo bergin, shifo beruvchi o'zingsan yo Rabbi, biz so'rayapmiz Alloh. Hakka parvardigorigam, ko'pni qatorda hamma xalqni saqlag'in. Podsholarda tinch bo'lsin Allohim. Mamlakatlar tinch bo'lsin Allohim. Ko'pni qatorda asragin Allohim. Tun balosi, suv balosi, o't balosi, xotin jalosi, bema'al o'limingdan, behad tuhmatingdan o'zing asragin. Yurtlar tinch bo'lsin, mamlakatlar tinch bo'lsin, olam tinch bo'lsin. Allohning rahmati yo'lsin hamma xonadonlarga, hamma ellarga Allohning rahmati yo'lsin. Hakka parvardigorigam, Rabbana taqabbal minna innaka antal samiu alim va tub alayna ya Mavlona innaka tawwabur rahim. Rabbana atina min ladunka va rahmata khayrun lana min amri rashad. Rabbi shrah va sadri va yassir amrin. 18 ming olamni yaratguvchi, yo'qdan bor qilib yaratgansan, o'zingga hamd sanolar bo'lsin. Doim o'zingga ibodat qilaydigan farzandlarimiz ham ibodat qilaydigan chiqsin. Qori buvchalar chiqsin, eshon to'qlardan bo'lsin, olim bo'lsin, mamlakatlarni so'raydigan olimlar yetishib chiqsin. Pakka parvardigorigam, Ka'balarga bormaganlar tong qaytada borsin, borganlar tong borsin. Ka'balarga rizqlarimizni qo'shsin, eli xalqda hammani rizqini qo'shsin, Ka'balarga o'sha yerlarga borsin, borib o'sha yerlarni ziyorat qilib kelsin, Allohning uyini. Pakka parvardigorigam, o'zingsan, hammaga o'zing berasan, o'zingdan boshqa iloh yo'q. Alloh, o'zingga shukr qilamiz. Mana shunday yaratganingga, shunday hamma yo'q to'kin chachin, hamma yo'q bor, o'zingga hamd sanolar etamiz. Rabbana atina fid dunya hasanatan fil oxirati hasanatan va qina azaban nar. Allohu akbar. Hey rahmat Hoji bobo, rahmat. Muhammad Sodiq Hoji bobo.